uni uyini buzib tashlamoqchi bo'lishadi. Lekin u hammani hayron qoldiradigan reja tuzadi. Hammaga salom. Tasavvur qiling. Siz uzoq yillar mobaynida mehnat qilib pul yig'asiz. Uy qurishni boshlaysiz. Uyni har bir qismiga jiddiy e'tibor berib, o'zingizga qulay tarzda, sifatli detallardan qurasiz. Uyni qurayotib ko'p ishlaysiz, o'ylanasiz. Ko'p pul hamda umringizni 5 yilini o'sha uy uchun sarflaysiz. Negaki bu uy orzuingizdagi uy bo'lish kerakda. Uy tayyor bo'lgach, siz oilangiz bilan o'sha uyda uzoq va baxtli hayot kechirishni niyat qilasiz. Gao Yipen ismli xitoylik kishi ham ana shunday niyat qilgandi. Gao Yipen fermer edi. U 2014 yili oilasi uchun yangi uy quradi. Uy uchun 160 ming dollar pul sarflagandi. Yangi uyda bir yil ham yashamaslaridan ularni uylarini buzib tashlashmoqchi bo'lishadi. Negaki ularni uyini o'rnida yangi yo'l qurilishi kerak edi. Xitoy hukumati Gao Yi uyi uchun 108 ming dollar taklif qiladi. Bu pullar uy qurilishiga ketgan materiallar pulidan ham kamroq edi. Kenakakin ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kenakakin rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinangiz o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldilar, ishlatdilar. 3 oyda mashinalaringizga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Qonun hukumat tarafida bo'lgani sabab mahalliy aholi vakillari oz bo'lsa ham o'sha pullarni olishga rozi bo'lishadi. Penni hamma qo'shnilarini pullarini olib, yangi uy izlab ketadilar. Pen esa boshqacha yo'l tutadi. U halol mehnat bilan qurilgan uyini osongina bergisi kelmasdi. Uzoq o'ylab ko'radi va bir qarorga keladi. U eski uyini buzib, yangisini qurmasdan, eski uyini ko'chirib o'tkazishga qaror qiladi. Butun uyini joydan joyga ko'chirib o'tkaza oladigan mutaxassisni topish ancha mushkul edi. Ko'plab qurilish tashkilotlari bu ishni umuman iloji yo'q deyshardi. Lekin Pen bu murakkab ishni bajara oladigan odamlarni topadi. 6 hafta ichida uyni oddiy taxtalar yordamida bir necha 10 metrga surib o'tkazdilar. Uyni yangi joyga o'rnatishgach, suv hamda elektr tarmoqlarini yangitdan ulash kerak bo'ldi xolos. Qiziqarlisi, fermer uyni ko'chirib o'tkazish uchun bor yo'g'i 57 ming dollar sarflaydi. Yangi uyni qurish uchun esa 3 barobar ko'proq pul kerak bo'lardi. Uzoq vaqt ham talab qilardi. Ko'chirish chog'ida uni uyi umuman zarar ko'rmadi. Gao Yi 3 qavatli uyini 40 metrga ko'chirganidan keyin uni yonida hukumat bergan puldan yana 50 ming dollar qolgan edi. Gao Yi bu pullarni o'z orzulari yo'lida sarflamoqchi. Uni qo'shnilari esa bunga nega bizni aqlimiz yetmadi deb alamdan tirnoqlarini tishlab qolaverdilar. Gao Yi ilojsiz narsani o'zi bo'lmaydi. Shunchaki o'ylashni xohlamaydigan odamlar bo'ladi xolos deydi. Do'stlar, uddaburon xitoylik kishini qilgan ishi sizga yoqdimi? Bu haqida albatta kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.